Azizlar, kattalarga gijjalaqada yuqadi. Cho'la pishirilgan go'shtlardan, somsadan, shashlikdan, ekologiyadan va o'sha oilasidagi qurti bor odamlardan. Xuddi mana shu kattalardagi gijja asoratlari nima bu? Tishga chillatadi, og'zidan yoqimsiz hid keladi, sasiydi. Ichi qotadi yoki ichi o'tadigan bo'lib qoladi. Ovqat yesa to'ymaydi yoki birpasda qonni to'yib qoladi. Injiq, sababsiz bosh og'riydi, qon kamayib ketadi. Gemoroy bo'ladi. Bularda hammasi qurtlarni asorati. Qon qo'yilib ketishi ham bular qurtlarning intoksikatsiyasi hisoblanadi. Qurtlardan batamom qutulish yo'li bor. Buning uchun tabiiy yechim beraman men sizlarga. Xuddi mana shu qurtlar asoratida juda ko'p oq dog'lar, vitiligo kasalligi bizga murojaat qilyapti. Bulardan qutulishning birgina yo'li bor. Bu ham bo'lsa tabiiy usulda. Mana shu mahsulot oq dog'lardan ham, qurtlarning любой turidan ham, o't tufayli liambliyadan ham, ixnakokdan ham va hokazo karlik va sepin qurt turlaridan ham mana shu qurtga qarshi programma ularni davolaydi. Bu programma ham ichi 3 fazadan iborat. Bitta korobka turibdi, lekin ichida 3 xil tartibdagi mahsulot bor. Qonni tozalash uchun, qonni detoksikatsiya qilish uchun yoki o'sha zaharlardan tozalash uchun mana shu tozalovchi programmamiz bor. Va ichi qotib yoki ichidagi musorlar, shalaklarni axlatga aylangan, toshga aylangan axlatdan tozalovchi bu mahsulotlarimiz va haydab chiqarish uchun mana bu kompleksimizni beramiz. Bular ajratib bo'lmaydi bir-biridan. Doimiy ravishda kompleks tarzda beramiz, ana undan keyin rezultat chiqadi. Shu bitta dori ichsam bo'lmaydimi, bitta mahsulot ichsam bo'lmaydimi deb ko'p savol beradi, mumkin emas. Bularning hammasiga mana shu tabiiy yechim bor. Bularning narxi atigi 1 oyligi 650 ming so'm turadi. Azizlar, O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bepul, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Video so'ngida qo'ng'iroqlar bor. Albatta Telegram kanalga ham o'tib olinglar.